Assalomu alaykum. Bugun biz sizlar bilan yana telekanalimiz xazinasidan joy olgan javohirlar orqali sog'inch sohili bo'ylab sayohatga chiqamiz. Ko'rsatuvimiz avvalida boshlovchi imiji uchun har qanday uslubdagi ayolga maftunkor liboslar taqdim etuvchi Ozoda butikka minnatdorlik bildiramiz. Bugun sog'inganimiz o'zbek she'riyati va nasrining ko'zga ko'ringan namoyandalaridan serqirra ijodkor, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, O'zbekiston xalq yozuvchisi Mirmuhsin Mirsaidov. U 1921-yil 3-mayda Toshkent shahrining Qo'rg'ontepa mahallasida Kulol oilasida dunyoga kelgan. Telekanalimiz xazinasida faxriy jurnalist Hafizaxon Haytmetovaning Mirmuhsin hayoti va ijodiga bag'ishlangan ko'p qismli televizion filmi saqlanadi. Unda qahramonimiz bolaliklari haqida shunday hikoya qiladilar. Men Shaqishmon degan mahallada tug'ilganman. O'zi asli soqchi imom so'zidan olinib, u xalqni tiliga keyinchalik Shaqishmon bo'lib ketgan ekan. Yani soqchi imom. Ta bu yerda bundan bir 300 yilcha ilgari Toshkent atroflarida qo'rg'onlar qurilgan, chet el bosqinchilari kelib shaharni vayron qilmasin, olib qo'ymasin deb Toshkentning chetiga qo'rg'on qurishgan. Ana shu qo'rg'onlarda meni katta bo'lgan soqchi bo'lib turgan ekan. Bizning ota-bobolarimiz kulol bo'lgan aslida. Qo'shatda qo'rg'ondagida kulolchilik qilishgan. Mani buvam Mirsaid kulol deb atalgan. Dodam kulolchilik qilgan. Men yoshligimdan shu kulollar haliga kechqurungi vaqtlarda eski kitoblarni o'qishgan. Alif Laylo va Laylo, Rustam Doston, Barzuvi Dehqon degan katta kitoblar bo'lardi. Shu kitoblarni o'qishardi. O'rtada o'yini o'rtasida manqaldon bo'lardi. Shu manqaldonga olov yoqilib turardi, chetida choynaklar, choy ovqatlanishgandan keyin choy ichib, bitta odam kitobni o'qirdi. Toshkent shahridagi 1-o'rta maktabni bitirib, hozirgi pedagogika universitetiga o'qishga kiradi. O'qishni bitirib, respublikadagi yetakchi gazeta jurnallarda, so'ng O'zbekiston radiosida faoliyat olib bordi. Sharq yulduzi jurnalida 20 yil, Mushtum jurnalida 10 yil bosh muharrir lavozimida ishladi. Yillar davomida nazm va nasrning turli janrlarida ijod qildi. İlk şiiri toplamı haqida shunday hikoya qiladi. Birinchi şiiri shunaqa bir kitob bo'lardi, sovg'a degan. Shunda yoshman endi. Otim bor aloqoshqa, choptirdim chaqri toshqa, chopqon bilan charchamas, endi kirdi 4 yoshqa. Degan hali misralar o'sha vaqtda bolalarga yozganman. Bolalarga aytsaga qatnashardim. Unda tashqari adabiyot jurnallari ham bo'lgan, adabiyot va san'at, O'zbekiston adabiyoti va san'ati degan jurnal bor edi. Keyin u Sharq yulduzi bo'lib chiqa boshladi. Ana shunga ham qatnashardim. Bu jurnalning redaksiya hay'atida Abdulla Qahhor, Amin Umari, yana bir qancha yozuvchilar ishlashardi. Mani birinchi kitobim she'rlar to'plami, asosan lirik she'rlar to'plami bo'lib, Vafo deb ataganman. O'zim o'sha vaqtlarda yosh, haligi garchi og'ir yillar bo'lsa ham, urush vaqti bo'lsa ham, shu yosh har bir yoshning yuragida muhabbat tug'yon uradi. Muhabbatsiz yoshlik yo'q. Xuddi biz ham o'sha yosh ukalarimga, hozirgi ukalarimga o'xshab, o'sha muhabbat tug'yonini o'tkizganmiz. Shuning uchun ham kitobimning nomini Vafo, ya'ni
muhabbetinge Çin dilden, Çin yürekten vafadar bulgandım. Bütün şiirlerim hem ana şu mazmunda. Mir Muhsin şair, dostan naviz, hikaye naviz, kısa naviz, roman nafis, bolalar şairi, jurnalist, adib sıfatida 300'dan ortiq asarlar muallifidir. Adib qalamiga mansub asarlarning ko'plari rus, ingliz, qozoq, qirg'iz, arab va boshqa tillarda nashr etilgan. Shu bilan birga u ibratli oila boshlig'i, 5 nafar farzandning otasi. Rafiqalari Munavvarxon aya bilan boshlangan munosabatlari haqidagi hikoyani o'zlaridan eshitamiz. Munavvarxonni yaxshi ko'rish vaqtimda ko'p yurganman uning orqasidan. Shu yomg'irlarda, kuzlarda hali uzoq Şahantavur arkasında tuğulayan mahallesiydi. Ana Minavarxon, ana Sibirat Ali bu şey. Şu şirketinde yürüyen ben, ahire uylengen ben şimdi. Yaş görüp uylengen ben. Pedagogik enstitüde tanışken bize. Uyan pedagogik enstitüde okurdu. Şette uçraşıp oğlan biz, o şavakta 5 ağaç değildi. Şette uçraşıp oğlan birbirimizi yaş görüp oğlan. Bugün O'zbekiston xalq ma'rifi a'lochisi, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, O'zbekiston xalq yozuvchisi Mir Muhsin Mirsaidov haqlarida suhbatlashish uchun bir guruh mehmonlar taklif qilganmiz. Yozuvchi Do'stlik ordeni sohibi Asad Asilov. Yozuvchi O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi a'zosi Muzaffar Mirzo. Yurist, jurnalist, Sharq Yulduzi jurnali bosh muharriri Sirojiddin Raufov. Jurnalist, xususiy nashriyot uyi rahbari Mamuraxon Qutliyeva. Badiya Mirsaidova, Mir Muhsinning nabiralari, ham tarjimon, ham stilist, vizajist. Xush kelibsizlar. Sizlarni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Men 70-chi yillarda shu ijod qilib yurib Sharq yulduziga juda katta adad bilan chiqardi Sharq yulduzi. 400 ming undan ham ko'p nusxalarda chiqib, nashrlar bosolmay qolgan hattoki. Shu men hikoyalarimiz jo'natsam, shu Didor degan bir hikoyamni bir yarim betga bergan. Chiqargandan keyin men shu Sharq yulduzini haqiqiy muxlisiga aylanib qoldim ham. Yozadigan bo'ldim, hikoyalar yozdim, boshqalar yozdim. Bir o'rni kelib ishlab yurgan joyimizning rahbari telefonga sizni Mir Muhsinga chaqiryapti deydi. Men umuman uchrashgan emasman. Hazilda shoshsizmi? Desam yo'q. Bormasangiz uchib qoladi. Oray deb kelsam, jarangdor ovozda Asadjon, yaxshimisiz? Ovozlar xudo rahmat. Degan ovoz eshitdim. Mir Muhsin aka, ustoz sizmisiz? Menman. Bir keling dedilar. Mana shu uch qavatli binoda edik. Tanishamiz dedilar. Hikoyalarni beryapmiz. O'zingizni tanishaylik. Sizning ishtiyoqim bilan tushib keldim. Kirsam, Mir Muhsin aka, Said Ahmad aka ikkalasi o'tirgan ekanlar. Rufnaka. Said Ahmad sansirib gaplashgan. Tanishgin mana buyuk yozuvchilardan, taniqli yozuvchilardan bir Said Ahmadga yumor bilan qarab, "Ya, kim ekan bu?" Asad Asilov, "I, Asad Asilov taniqli yozuvchimisan sen?" "Yo'q, endi Rufnaka oshirib yubordilar-da" dedim. Boshlanish shunaqa bo'lgan. Keyin ishga taklif qildilar. Chotqol yo'lbarsini yozishda boshqa ishlarda mana shu nimada dengizni suzdik, aylandik, joylarni voqealarni ko'rdik. Mir Muhsin aka bilan ko'p uchrashib yurdik, ishladik birga. Qobiqdan yorib chiqqan niholga bog'bondek mehr ko'rsatish kerak. O'shanda o'sha nihol kelajakda bir yaxshi meva beradigan Mir Muhsin akaning so'zlari bordi. Xuddi shu meva mana Oradan qancha yil o'tgan, o'shamiz bir joyga borib qoldi, lekin mevasini beryapti. Mevasi o'sha nasihatlarni, o'g'itlarni hozir mevasini hozir yopsa. Men aytmoqchi bo'lgan gap,
adabiyatga kirishimga astoydil g'amxo'rlik qilgan odam Mir Muhsinaga bo'ladi. Men aslida universitetda 3-kursda o'qib yurgan paytimda endi u paytda istidodli, tirishqoq jurnalistlarni, studentlarni amaliyotga taklif qilishardi. Mana Maqsud Qoriyev Said O'zbekistoniga ishga taklif qildi. Studenti biz 3-kursda o'qirdik. Shunda Said O'zbekistonda 1.5 yil ishlaganda Jaloliddin Mangibeyev haqida hikoyam chiqdi. Bir kun Maqsudga chaqirdilar, xonalariga ariza yozdirdilar. Xey chiqqandan keyin 15 kun, 20 kundan keyin ariza yoz. Hayronman, nima ayib qildim? Nima ayib bor ekan bu to'satdan? Boshqa ishga o'tishim munosabati bilan meni ishdan bo'shatishingiz so'rayman deb ariza yoz, hujjatlaringizni menga olib chiqindilar. Hozirgi Amir Temur xiyobonida bu yerda 3 qavatli bino bor. To'g'ri 2-chi etajga chiqasan. Chap qo'lga burilasan, koridor oxirida Mirqusmoqson o'tiradi. To'g'ri kirib, eshikni tepib kirib borasan. Boshqa gap yo'q. Xuddi shu Mirqusmoqson aka bilan tanishimiz shunday jarayonda bo'lgan. Mirqusmoqson aka o'zlari chaqirib olganlar. Shu yigit adabiyotda qaynashi kerak. Joyi Sharq yulduzi ekan. Bilasizmi, Nilufar? Men o'sha Sharq yulduzida 74-yilda ish boshlagan bo'lsam, o'sha yili me'mor Mirqusmoqson aka me'mor romanlari Sharq yulduzida bosilib, shu me'mor romanni qanaqadir bir qiziqish bilan, ishtiyoq bilan o'qib chiqdim-da. U bitta prototipi shuni juda ko'p menga savol berishadi. Endi aslida bir O'ktam degan yigit bo'lgan. Hozir u o'sha sohada ishlaydi. Shu seleksiyachilik paxta urug'i haqida ishlaydi shu sohada, seleksioner o'zi. Lekin prototipi o'sha edi. Mavri ko'p etmayman. O'zi juda ham yaxshi yigit. Shu yigit butun institutni mana aylantirib, hamma yoqni ko'rsatib, ko'p yaxshiliklar qilib, ilmiy asarlar olib kelib berdi, ijodiy asarlar olib kelib berdi. Ana shular ham menga romanni yaratilishida yordam berdi, bevosita, bilvosita. Qiyin ekanmi ishimiz? Mana eshiting. Osonlikcha g'oza ko'sak ocharmi? Mashaqqatsiz dehqon urug sochermi? Anduh bilan durga to'lgay chanoqlar, zahmat bilan nurga to'lgay chanoqlar, mehnat bilan yelka yag'ir qo'l qadoq, ust boshimiz jultur-jultur ming yamoq. Kim yozgan buni? Bilmayman. Xalq yaratgan. Bundan 100 yil oldin. Balki undan ham burunroq. Umid asosan muhabbatga bag'ishlangansam bo'ladi. Bu yuragimni butun qo'ri shu umidga bag'ishlangan. Biz mana albatta Sharq yulduzi jurnalini tomoshabinlarimizga ko'rsatib o'tishimiz kerak. Sharq yulduzi jurnalida ustoz Mir Muhsin yillar davomida 20 yil bosh muharrir lavozimida faoliyat ko'rsatganlar. Hozir ham Sharq yulduzi jurnali bor. Kitobxonlar qo'liga, muxlislar qo'liga yetib boryapti va hozirda jurnalning bosh muharriri Sirojiddin Raufov. Sirojiddin aka, so'z sizga. Endi Mir Muhsin aka bilan biz uchrashganmiz. Lekin mana ustozlarni gaplarini eshitib havasim kelib turibdi. Bular birga ishlashgan, juda ko'p ham suhbat bo'lishgan. Lekin biz bu baxtga erisha olmadik. Lekin o'kishini asarlarini o'qib ulg'ayganmiz. O'sha Mir Muhsinni Chotqol yo'lbarsi romani bo'ladimi, me'mor romani yoki bo'lmasa tarixiy mavzudagi juda yirik asar Temur Malik haqidagi romanlari. Ularni hammasini o'qib ulg'aydik, adabiyotga yo'lni shu yerdan oldik. Endi aytmoqchi bo'lganim, juda ko'plab ustoz yozuvchilarni nomini shunday ataymiz. Yolg'iz taxallusini aytishimiz mumkin. Lekin Mir Muhsinni nomini aytganda Mir Muhsin domla deb gapiriladi. To'g'ri. Ayniqsa mana yaqin hammaslaklar shogirdlar Mir Muhsin domla deb gapirishadi. Endi u kishi uzoq yillar, 20 yil deyapsi, mana Sharq yulduziga rahbarlik qilgan bo'lsalar, bosh muharrir bo'lgan bo'lsalar, juda katta an'analar yaralgan bu maktabda. U kishining boshchiligidagi Sharq yulduzi maktabida juda ko'plab shogirdlarning boshini silaganlar. Aytishimiz mumkin,
mana hozir Ortiqboy Abdullayev dedilar, Asad akan o'zi, Muzaffar akan o'zi, Ikrom Otamurod, juda ko'plab sanashimiz mumkin. Va ularning hammasidan bugun jonli biz Mir Muhsin domla hayoti haqida jonli asarlarni eshitishimiz mumkin. Shu asarday, hikoyaday qilib gapirib berishadi. Men shu qishloqda yurganimda mana hozir ham bular ham suhbatlarimiz aytishyapti. Mir Muhsin domlani o'zlari shaxsan qishloqdan chaqirib olib kelganlar. Shu yilt etgan talant uchquni bor bo'ladigan bo'lsa, shu ijodkorni boshini silagan Mir Muhsin domla. Endi men aytishim kerak, Mir Muhsin domla o'sha 20-chi asrda faol ijod qilgan adib, shoir, yozuvchilarning ichida eng baxtiyorlardan deb aytishim mumkin. Nima uchun? O'sha paytda hammamiz yaxshi bilamiz, o'sha mustabid tuzum davrida o'zimiz ko'nglimizdagi bor gapni ayta olmaganmiz. Ba'zan aytkimiz kelmagan gapni aytganmiz. Bu bor gap. Lekin Mir Muhsin domla istiqlolni ko'rdilar. Mustaqillik yillarida shu o'zlarining asarlarida o'zlari mana shunaqa jihatlarni, joylarni to'g'rilash imkoniga ega bo'ldilar. Bu jihati bilan u kishini biz baxtiyor ijodkor sifatida aytishimiz mumkin. Mana misol uchun o'sha Chotqol yo'lbarsi romani. Biz bu roman e'lon qilinganda mana Sharq o'z jurnalida bir necha sonda peshma-pesh e'lon qilinganda maktab o'quvchisi edik. Shunda Sharq o'z jurnalini qo'limizdan qo'ymay shu jurnalda o'qib borganmizda. Endi bu romanni yaralish tarixini bu Asad akalar yaxshi bilishadi. Men aytmoqchi bo'lgan jihatim shuki, o'sha zavrni, zamonni qahramonini shu romanda akslantira olganda, o'sha Chorvoq suv omborini qurilishda ishtirok etgan yigit qahramon ayni paytda 2-chi jahon urushida o'sha nemis fashizmiga qarshi kurashgan, shu yerda yaralangan va hayoti davomida shu qahramonliklar uni hech qachon tark etmagan. Bu endi bizda o'sha o'smir qalbimizda juda katta bir taassurot qoldirgan, bizni ruhlantirgan mana shunaqa qahramonliklarga bu jihatlarni ham alohida o'rgansak arziydi. Turon malikasi romani haqida bir ikki og'iz gapirishni lozim topib qoldim. Bu roman keyingi yozgan romanlarimda. Bu asosan Xorazmda Muhammad Shoh davrida kechgan qahramonlik. Xorazm o'sha vaqtda ilm ma'rifatni nihoyatda o'sgan bo'lgan. Men bu romanda Turon malikasida asosan Shohsanam xonim, ya'ni Shohsanam degan podshoh qizi, ya'ni shahzoda qizini obrazini ko'rsatishga harakat qildim. Bu qizni o'zbek, nima uchun o'zbekni shunday qizlarimiz borki, haliga qo'liga qilich olib kurashgan, janglarga kirgan shunday qizlarimiz borki, davlatni bemalol idora qilgan qizlar, ayollar bo'lgan. Shu ayollarni obrazini yarataman, shu o'zbek ayolini yarataman, ya'ni yosh deb shu shaxs Shohsanam obraziga ko'p e'tibor berdim, ko'p materiallar to'pladim. Mana Mir Muhsin domlaning ilon o'chi deb nomlangan kitoblari va yana qator nashrlar Mamuraxon o'zlari rahbarlik qilayotgan nashriyotdan bizga tuhfa sifatida olib keldingiz. Yana qo'lingizdagi kitob. Qo'limdagi navbatdagi kitob Mir Muhsin domlani Onaizor nomi bilan chop etilgan hikoyalar to'plami. Mana shu kitoblar nashrga tayyorlash jarayonida faqat noshir sifatida emas, bir kitobxon sifatida, shu o'zbek adabiyotiga daxldor bir inson sifatida Mir Muhsin adabiy portretini men qaytadan kashf qildim. Suhbatga tayyorlanish jarayonida Nilfar opa ikkita uchta yozuvchimiz bilan gaplashdimda, Mir Muhsin domlaning ijodlari haqida fikrlaringiz qanaqa deb so'raganimda, ularning aksariyati bitta javob berishdi. Mir Muhsin mard inson edi deb javob berishdi. Mir Muhsin mard inson bo'lish bilan birga qalbi bor, qalbi yuksak qalbga ega bir inson sifatida meni ko'z oldimda gavdalangan. Mana buni har bitta hikoyalarida o'zini ifodasini topgan. O'sha
müstakillikten aldığın yıllarda bir grup yazıcılarımız Sıracı'dan ki adaşmasam Baltık boyu devletlerine icadi seferge yöneltirilgen. Bunlar Katar'da Asgad Muhtar hem de Mir Muhsin Mirsaidov şu sefer tasarruatları asosida qoralamalar yozgan. Va mana shu kitobga o'sha chet el afkor ommasi bolalar hayotidan juda ko'p asarlar o'rin olgan va ularning haqiqiy manzarasi, haqiqiy hayoti, dunyo bolalarining haqiqiy ahvoli qanaqa ekanligini bu hikoyalarda jamlagan. Men bir noshir sifatida emas, bir kitobxon sifatida mana shu kitobdagi asarlar qanchalik yuragimga qanchalik qattiq ta'sir qilgan bo'lsa va men shunsa istaymanki, boshqa kitobxonam xuddi shu tuyg'uni, men kechirgan tuyg'uni, men ichimdan o'tgan bir nimani boshqa insonlar ham his qilishini xohlayman. Badiyaxon bu katta oilaning vakili ishtirok etyaptilar. Mir Muhsin domlaning 5 nafar farzandlari bo'lgan. Siz hozir oila a'zosi sifatida nabira vakil bo'lib ishtirok etyapsiz. Oilada qanday bo'lganlar? Bu joningiz bilan munosabatlari ota, buva sifatida. Sizlar shod bo'lsin. Shuncha chiroyli gapni gapirdinglar, hammangizga rahmat. Hozir eslab ordim, azgin qayoqdan bo'ldim. Suv ichvali. Hammasi yaxshi. Hali uzoq yillar eslaymiz Mir Muhsin domlani. To'g'rimi Sirojiddin aka? Jurnal bor hali ham. Mushtim mana 10 yil mushtimda ishlaganlar, bosh muharrir bo'lib. Adabiyot bor ekan. Mir Muhsin nomi ham abadiy. Adabiyot bilan birga o'sha yuksak asarlar yuksak bir qadrlanadigan insonlar qatorida, o'sha yozuvchilar qatorida Mir Muhsin nomi ham albatta tilga olinadi. Mani buvamlar nafaqat O'zbekiston xalq yozuvchisi, xalq shoiri, hamma tanigan inson, uni juda ham yaxshi buva, ota va hamda turmush o'rtog'i bo'lganlar. Men hech qachon buvamlarni, rahmatli buvamlarni og'zlaridan bitta so'kish gapi eshitmaganman. Mani nevaralar ichida eng ko'p uli bilan bo'lganman. 3 oylik kanikullarimda har shanba odiq kelardim. Buvam bilan oyim munosabatlarini hozir ko'p eslayman. Bu haqida sizga aytib o'tdim. Alohida ko'rsatuv qilsa bo'ladi. Keyin bir marta shkop ochganimda hali ham esimda bor. Bitta qopcha tushgan, qop ichi to'la xatlar. Ishonasizmi, Lifaropa, xat. Bitta xatni o'qishi bilar ekanman, ochib o'qiganman. Bu yaxshi emas, lekin yoshligimda olib o'qiganman. Shunda u xat nima haqida edi? Umid romani haqida. Unda kinosi bor edi, hozir ham bo'lsa kerak arxivlarda Umid romani kinosi. Shunda juda ham ko'pchilik qiziqishgan. Iltimos, domla, Mir Muhsin domla, yozing, nima bo'ladi ularni keyingi hayoti. U sevishganlarning hayoti bo'lgan, Umid romanini o'qigan bo'lsanglar, juda ham mana shu savollar ko'p bo'lgan. Davomi bo'ladimi kinoni, romaningizni davomini yozasizmi deb butun respublikadan bir qop xat buvamga kelardi. Shunchalik nima Umid romani 500 ming tirajda chiqqan. Qayta nashrdan chiqqan. Yo'q. Axir yarim kechagacha pianino chalsangiz. Nahot sizga ham eshitilsa. Yo'q. Tasodifan uyingiz oldidan o'tib qolganimda eshitaman. Tasodifan? Bilasizmi? Men haqiqiy pianist bo'lolmasligimni sezganimdan keyin hatto konservatoriyani ham tashlab ketmoqchi bo'ldim. Keyin bilsam, muzikasi yasholmas ekanman. Konsertmeyster bo'laman. Qo'shiqlar yozaman. Menimcha insonning nima bilan shug'ullanishi emas. Balki o'z hayotida nimalar qilgani, odamlarga nima qoldirib ketgani muhim. Hayya, meni tabriklashingiz mumkin. Nima bilan? Kechadan boshlab men kichik ilmiy xodimman. Juda xursandman. Domlam tufayli bularni hammasi. Bilasizmi, yarim yil ichida ko'p yaxshiliklar qildilar menga. Istiqlolni arafasida Qur'oni Karimni masalan birinchi ma'nolar tarjimasi Sharq jurnalida e'lon qilinganligi. Bularning hammasi o'sha Mir Muhsin domlalar, Asqad Muxtor domlalarni juda ko'plab ustozlarimiz, O'tkir Hoshimovni jasorati. Demak, o'sha Sharq yulduzi maktabi, o'sha mahorat maktabini mahsuli. Bugun ham mana shu an'analarni davom ettirib kelyapmiz. Mana shular haqida o'ylaganda bir to'rtlik hayolimdan kechadi. Bugunga mas'ulmiz, bilsang asli biz.
bir ezgü nam ile kalsın ismimiz. Keçeki yok idi bizden bir nişan. Erta ham kalmagay şaksız cismimiz. Mesela insandan onun yaxşı ezgü amalları, yazıp kaldırgan şu güzel kitapları, yaxşı işleri kalır iken de. Rahmat, rahmat. Bizni vaqtimiz biroz chegaralangan. Mana bugün biroz bo'lsa da Mir Muhsin ijodiga, Mir Muhsin hayotiga qaytdik. Boshqa ustozlarni ham qatorlarida esladik. Barcha ustozlarning ruhlari shod bo'lsin. Sizlarning umringiz uzoq bo'lsin. Yana bir bor xush kelibsiz. Sog'-salomat bo'linglar. Biz mavzuga yana qaytamiz. Rahmat. Rahmat, rahmat, rahmat. Serqirra ijodkor, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, O'zbekiston xalq yozuvchisi Mir Muhsin Mirsaidov 2005-yil 84 yoshida nafas olishdan to'xtagan bo'lsa-da, u yaratgan asarlar hali uzoq yillar kitobxonlar qo'lidan tushmaydi. O'zbek adabiyotining durdonasi sifatida avlodlardan avlodlarga ko'chadi. Telekanalimiz xazinasida javohirlar ko'p. Yana ko'rishguncha sog' salomat bo'ling.